Bismillahirrohmanirrohim. 10-hijriy sana Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Makkadan Madinaga kelganiga 10 yil bo'ldi. Orada qancha urushlar bo'ldi, o'zingiz guvohi bo'lganingizdek. Farzandlaridan, Ibrohim o'g'illaridan ayrildi. Mana shu holatda turgan bir paytda hammani g'azabga keltiradigan bir xabar tarqab qoldi. Ayni shu yili Madinaning chekkasida uzoqroq joydagi bir Yamoma degan joydan Hanif qabilasidan bo'lgan Musaylima ibn Habib degan bir odam chiqib, o'zini payg'ambar deb e'lon qildi. Hatto shu darajada bo'ldiki, yolg'onchi Musaylima deb nom oldi bu tarixda. Mana shu Musaylima kazzob payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamga o'zini ikkita elchisini maktub bilan yubordi. U kelib payg'ambarimiz alayhisolamga xatini o'qib berar ekan, Allohning elchisi Musaylimadan Allohning elchisi Muhammad alayhisalomga deb o'qidi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam bundan juda g'azablandilar. Haligi elchilarga qarab, o'zingizlar nima deysizlar dedi. Ular biz Musaylimani payg'ambarligiga iymon keltiramiz dedi. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vassalam elchiga o'lim yo'q degan qonun qoida bo'lmaganda men sizlarni hozir jazolar edim dedi-da, ularga xatda javobini yozib berdi. Xatda Rasulimiz alayhisolatu vassalam Allohning elchisi va rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan Musaylima kazzobga deb yozgan edi. Musaylima xatida yerni ikkiga bo'lishlik, yarimiga siz ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, yarimiga men payg'ambarlik qilaman degan da'voni qilgan edi. Payg'ambarimiz alayhisalom unga javob berib, bu yer va osmon Allohniki, xohlagan kishiga uni meros qiladi deb yozdi va uni kazzob ekanligini, payg'ambar emasligi haqida ogohlantirdi. Lekin oradan bir qancha vaqt o'tib o'tmasdan Musaylima kazzobning fujuri, isyoni ortib ketdi. Yolg'oni hamma joyga tarqashni boshlagandan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam unga yana maktub yozdilar. Va bu maktubni sharafli vazifani Rasulimiz alayhisolatu vassalam nomidan elchi bo'lib olib borib berish yosh sahoba bo'lgan Habib ibn Zayd radhiyallohu anhu ga nasib qildi. Habib ibn Zayd uning otasi Zayd ibn Osim bo'lib, payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamga sadoqatli sahobalardan, u zotga o'sha 70 ta Aqabada bay'at qilganlar ichida birga bo'lgan sahobadan edi. Onasi ham Nasiba binti Ka'b payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamga doim xizmatda bo'lgan, Uhud kunida u zotni oldida himoyada turgan va farzandlarini ham Rasulimiz alayhisolatu vassalamning himoyasiga jalb qilgan ayol edi. Lekin o'sha kunlari Uhudda Habib ancha yosh bo'lganligi uchun unda ishtirok eta olmadi. Ammo bugun payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam Habib ibn Zayd radhiyallohu anhu ga katta bir vazifa topshirildi. Yosh bo'lishiga qaramay jasoratli bo'lgan, sadoqatli va muhabbatli bo'lgan Habib radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamning maktublarini Musaylima kazzobga olib borib berdi. Musaylima kazzob ushbu xatni o'qir ekan g'azabga to'ldi. O'zini atrofida shotirlarni yig'ib Habibni olib keldi radhiyallohu anhu. O'tkazib qo'yib, Muhammad alayhisalom kim? Uni payg'ambarligiga iymon keltirasanmi dedi. Shunda Habib radhiyallohu anhu, yosh navqiron yigit, juda ham go'zal bo'lgan bu yigit Musaylimaga qarab ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu deb iymon keltirdi. Unga Musaylima kazzob menchi dedi. Uni bu gapiga meni quloqim eshitmaydi bunaqa gaplarni dedi. G'azablangan Musaylima Habibning a'zosidan bir joyini kesib olishlikka jallodga buyurdi. Jallod Habib radhiyallohu anhu bir a'zosini kesib oldi. So'ng yana savol berdi. Muhammad alayhisalom kim? U javob berdi. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Men guvohlik beraman, Allohdan boshqa iloh yo'q va Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning payg'ambaridir deb guvohlik keldi. G'azablangan Musaylima men kimman dedi. Yana meni quloqim eshitmayapti bu gapni dedi. Har bir gapiga masxara omuz javobni eshitayotgan Musaylima g'azab otiga mindi va jallodga har bir javobdan keyin Habib radhiyallohu anhu ning bir a'zosini kesib olishlikka buyurdi. Qulog'idan ayrildi, lablaridan ayrildi, jismlaridan ayrildi. Hamma yo'g'ini birma-bir kesilib qadar savol-javobga bir xil javob berdi. Oxiri yerda Habib radhiyallohu anhu da maydalangan jasadi va oxirgi marta lablari bilan pichirlab, Allohdan boshqa iloh yo'q va Muhammad alayhisalom Allohning payg'ambaridir deb jon bergan buyuk bir zotning jasadi qoldi xolos. Bu xabarni eshitgan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nihoyatda xafa bo'lib ketdilar. Elchiga o'lim yo'q degan qoidani ham unutgan, vahshiylashgan bu xoinni qilgan ishi hammani qalbini larzaga keltirib yubordi. Keyinchalik Xolid ibn Validning boshchiligida Yamomaga borib jang bo'ldi. Unga qarshi urushishda hatto
Hamza radhiyallohu anhuning qotili bo'lgan Vahshiy ishtirok etib Musaylimani yer tishlatdi. Azizlar, Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sahobalari u zoti barakot uchun, dini uchun, yurti uchun, iymoni uchun sobit qadam bo'lib xizmat qilib o'tdilar. Alloh hammalarimizni diniga, iymoniga, islomiga, vataniga, oilasiga sadoqatli, vafoli bo'lishligimizni nasib aylasin. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam azizlar Madina Munawvaraga hijrat qilganlaridan 10 yil o'tdi. Rasulimiz alayhissalatu vassalam 40 yoshda payg'ambarlik vazifasini qabul qilib olgan edilar. Va bu risolat vazifasini ado qilishlikda o'zingiz shohidi bo'lganingizdek qancha qiyinchilik va mashaqqatlarga, ozor va g'iybat va tuhmatlarga ham sabr qildilar. Asosiy o'zini qarindoshlaridan bo'layotgan qancha jabr va sitamlarga hammasiga Alloh azza va jallaning bergan buyuk topshirig'i risolat payg'ambarlik vazifasini bajarish asnosida juda katta namuna qilib sabrni bizga ko'rsatib berdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Makkada mushriklarning ozoriga chidab, Qur'oni Karimdagi har bir oyatlarni yetkazib yurar ekan, 622-milodiy sanaga kelganda o'zingiz shohid bo'lganingizdek, hatto o'zini tug'ilib o'sgan yurtidan ham chiqarishdi. Payg'ambarlik vazifasini bajarish davrida azizlar Xadicha onamizdan, amaklari Abu Tolibdan, amakilari Hamza radhiyallohu anhudan, qancha buyuk ashablaridan, Fatima onamizdan boshqa hamma farzandlaridan judo bo'ldilar. 10-hijriy sana Madina Munawvarada turganlarida endi Alloh haj ibodatini buyurdi. Va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam haj qilishlikni niyat qildilar. Va bu niyatlarni butun sahobalar yetkazdi. Bu Hajjatul Vado deb atalinadi tarixda. Buni aytmasdan, buni eslamasdan o'tolmaymiz. Hajjatul Vado deb olishligi aslida birinchi haj ham deyiladi, ammo ko'proq Hajjatul Vado deb kelinadi, chunki bu vidolashuv haji edi. Haj farz bo'lgandan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam faqatgina bir marta haj qildilar xolos. Boshqa haj qilishlik u zotga nasib etmadi. Ehtimolkim payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu hajdagi suhbatlari vasiyat ekanligini sahobalar bildi yoki bilmadi. Bilganlari Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umar singari zakovatli ziyrak sahobalar Rasulimiz alayhisolatu vasallamning Hajjatul Vadoda qilgan vidolashish suhbatlarini vasiyat o'rnida qabul qilib yig'lagan edilar. Shunday qilib azizlar, Zulqa'da oyining 25-sida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalar bilan birga Makka Mukarramaga haj qilishlik uchun safarga chiqdilar. Bu safar hamma onalarimiz birga hamroh bo'ldilar. Hammalari bilan birga chiqdilar. Zulhulayfa degan joyga kelganda ajib bir baraka bo'ldi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga bir go'dakni ko'tarib keldilar. Abu Bakr bu go'dakni ko'targanidan xursand bo'lganidan o'ziga sig'mas edilar. Bildilarki Rasulimiz alayhisolatu vasallam Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning qizlari Asmo onamiz ko'z yoribdilar. Endigina tug'ilgan chaqaloqni Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga olib keldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uni o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga iqomat aytdilar va xurmo chaynab, tanglayini ko'tarib tahnik qildilar. Qandagan baxtli go'dak bo'ldi. Uning vujudiga, uning tanasiga, butun olamlarga rahmat bo'lgan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning so'laklari hidoyat, iymon va taqvo xamir turishi bo'lib kirdi. Bu Asmo onamizning bolasi tug'ilishligi baraka bo'ldi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu'ni qutlab muborakbod qilar ekan, mana shu Zulhulayfa degan joyda Rasulimiz alayhisolatu vasallam g'usl qildilar va hammani ihromga kirishlikka amr qildilar. 100 ming sahoba hamroh bo'ldi. Hammalari o'sha joydan ihromga kirdi va hammalari labbayk Allohumma labbayk deb talbiya aytib yo'lga chiqdilar. Bir paytlar Ka'bani tavof qilishlikka ham ruxsat berilmagan, hatto Hudaybiya sulhini tuzib qaytishlikka majbur bo'lgan, Ka'batullohda namoz o'qimoqchi bo'lganida toshbo'ronga uchragan Rasulimiz alayhisolatu vasallam endi Allohning marhamati bilan 100 ming sahoba ila ey Robbim, seni chaqirig'ingga labbay deb javob beramiz deb Makka tomon ketdilar. Ular Madinadan yurib Makka Mukarramaga yetib bordilar.
mana shu joyga kirishlari bilan Rasulimiz alayhisolatu vassalam haj amallarini ularga boshladilar. Va avvalgi umra qilgani kabi quduqdan o'zlari paqirda zamzam suvini olishlikni xohlardilar. Aytdilarki, men o'zim paqirni solib zamzam suv olmoqchi edim, lekin mana shu ishim sunnat bo'lib qolib, mendan keyingi ummatimga mashaqqat va mushkul bo'lmasin deb qo'rqaman dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam haj amallarini to'la to'kis bobomiz Ibrohim Halilulloh qilganidek qilib ado qildilar. Asta-asta hammalari birga yurib, o'sha kundagi ibodatlarni bajardilar. Yo'llarda bir qancha voqealar, bir qancha hodisalar bo'ldiki, biz bularni hammasiga to'xtalib o'tmadik. Rasulimiz alayhisolatu vassalam 8-Zulhijjada Minoga bordilar. Undan keyin o'zlari ham o'sha kuni Minoga borib turdilar-da, bomdod namozini o'qiganlardan keyin yo'lga tushdilar va Zulhijjaning 9-kuni juma kuni Arafotga bordilar. Peshingacha o'sha joyda turib, quyosh tepadan oshib to g'arbga og'a boshlaganida birdan amr qildilar. Odamlarga aytinglar, jim bo'lishsin deb buyurdilar. Hamma jim bo'ldi. 100 ming haj qilmoqchi bo'lgan sahobalar boshlariga qush qo'nsa uchib ketmaydigan darajada jimlik bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning suhbatlariga quloq sola boshladi. Sahobalar aytadilarki, biz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning Hajjatul Vadodagi oxirgi xutbalarini eshitganimizda, bu xutba ya'ni mau'iza emas, go'yo vasiyatga o'xshab ketgan edi deydi. Ko'pchilik ko'ziga yosh olib eshitgan edi shunda. Ushbu xutbalardan parchalar keltiramiz siz azizlarga-ki, biz ham 14 asr muqaddam go'yo sahobalar bilan birga Arafot tog'ida turib Rasulimiz alayhisolatu vasallamga quloq solgandek quloq solaylik.